Do'stimnikida hashar dedingiz. Mana bir tog'amnikida hashar dedingiz. Ammo xolangiznikiga-yu birato'la yotib ola qoldingiz. O'zingiz kelganda mana kuningiz ustaga qoldi. Ehe, hormeli. Hashar elga yarashar. Amakivachcha jigarlar bir-biriga qarashar. Qo'lni ishi ko'p deb cho'chima, jiya. Qancha hashar bo'lsa ham tog'ingni o'g'liga suyan. Hasharda jamoa jamku, faqat ammani o'g'li kamku. Hamma hamma bilan, xolani o'g'li sizlar bilan. Qoyilmani, bunaqa qarindoshlarni internetdagi videolarda ko'rganman. Hayotda ham bor ekan-da. Shu uyingga qancha краска emulsiya ketsa, amakini o'g'lidan. Amakini o'g'li emulsiya краска ni ko'tarsa, gazoni mandan, tog'ingni o'g'lidan. Jigar, ammani o'g'li подарка emas, chiroyli lyustrali manda. Kelinga jigarim, hashar tugaguncha qancha yeb ichari bo'lsa mandan, xolangni o'g'lidan. Borligiga shukur, jigarlarim. Mana qarindosh urug' jigarlar nimaga kerak? Yaxshi yomon kuninglarda yoninglarda yelka-yelka turishing ham kerak. Mana shu videoni shunaqa oqibatli qarindoshlar jo'natib qo'yamiz. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yinglar.